Bugünkü mavzumuza tek şekil noktasının tezlanışlarını kutup usulü yordamda anıqlar. Uşbu mavzuda biz tek şekil noktasının tezlanışı, tezlanışları onun merkezi ve uşbu merkez yordamda nokta tezlanışlarını anıqlar haqida toxtalib o'tamiz. Biz maruzada qator jismning eng ko'p tarqalgan harakatlardan biri bo'lgan tekis parallel harakatni o'rganib, uning nuqtalarini, trayektoriyalari, chiziqli va burchakli tezliklarini qanday aniqlash haqida gaplashgan edik. Unga ko'ra, tekis parallel harakatdagi qattiq jism nuqtalarining tezliklarini aniqlashning barcha usullarini ko'rib chiqqan edik. Endi shu nuqtalarning tezlanishlarini aniqlashga o'taylik. Şunu eslatib o'tish zarur ki, tezliklarni aniqlash injenerlik masalalarini yechishda juda katta ahamiyatga ega. Qattiq jism nuqtalarining tezlanishini aniqlash uchun quyidagi vektor tenglamadan vaqt bo'yicha bir marta hosil olamiz va quyidagi tenglamani keltirib chiqargan edik. Agar ushbu tenglamadan yana bir marta vaqt bo'yicha hosil oladigan bo'lsak, qattiq jismning tekis paralel harakatidagi tezlanishni aniqlovchi vektor tenglamani olishimiz mumkin. Ushbu formuladan ko'rinib turibdiki, qattiq jismning ixtiyoriy nuqtasining to'la tezlanish vektori uch vektorning yig'indisidan iborat bo'lib, ulardan birinchisi qutb, ya'ni A nuqtaning tezlanish vektori, ikkinchisi M nuqtaning, demak, A qutb atrofidagi oni aylanishdan iborat bo'lgan aylanma tezlanish vektori, uchinchisi esa N nuqtaning A qutb atrofidagi oni aylanishidan iborat bo'ladigan normal tezlanish vektorlardan iborat ekan. Endi yo'nalishlarga kelsak, normal, ya'ni markazga intilma tezlanish vektori har doim M nuqtadan A nuqtaga qarab yo'nalgan bo'ladi. Aylanma tezlanish vektori esa AM zvenoga tik yo'nalgan bo'lib, harakat tezlanuvchan bo'lsa tezlik vektori bilan bir tomonga, agar sekinlanuvchi bo'lsa unga teskari tomon yo'nalgan bo'lardi. Ularning son qiymatlari, ya'ni modullari quyidagi formula orqali aniqlanar edi. Ushbu holatni geometrik tarzda ham ko'rishimiz mumkin. Chizmada bu holat ko'rsatilmoqda. Bundan esa quyidagi xulosaga kelishimiz mumkin ekan. Tekis paralel harakatdagi qattiq jismning ixtiyoriy nuqtasining tezlanishi ikki tezlanishning vektor yig'indisidan iborat bo'lib, ulardan biri qutb nuqtaning tezlanishidan iborat, ikkinchisi esa izlanayotgan nuqtani qutb atrofidagi aylanishdan hosil bo'ladigan tezlanish vektorining geometrik yig'indisidan iborat ekan. Agarda qattiq jismning bir necha nuqtalarining tezlanishini aniqlash kerak bo'lsa, bunday masalani yechish uchun yana yuqoridagi kabi vektor tenglama tuzish lozim. Lekin agar biz tezlanishlar oniy markazini aniqlasak, bunday masalalarni 10 songina yechiladi. Shu sababli endi oniy tezlanishlar markazi qanday aniqlanishini ko'rib chiqaylik. Tezlanishlar oniy markazida tekis shaklning berilgan vaqt momentida, ya'ni onidagi tezlanish nolga teng bo'lgan nuqtasiga aytiladi. Tezlanishlarning oniy markazini aniqladik deb faraz qilaylik va uni u nuqtani lotincha q harfi bilan belgilaylik. U holda shu nuqtani qutb nuqta deb tanlab olib, A nuqtaning va B nuqtaning tezlanishini aniqlash uchun quyidagi vektor tenglamani tuzish kerak bo'ladi. Ya'ni jismning bitta nuqtasining tezlanishi va ushbu nuqta atrofida hosil bo'luvchi burchak tezlik va burchak tezlanish ma'lum bo'lsa, yuqoridagi qo'shish teoremasiga asosan quyidagi ifodani yoza olamiz. Bu nuqta oniy tezlanish markazi bo'lganligi uchun bu nuqtaning oniy tezlanishi 0 ga teng, ya'ni quyidagicha bo'ladi. Shu sababli ushbu vektorda quyidagi ko'rinishga kela olamiz.
Agar qutb nuqta tezlanishi 0 ga teng bo'lsa, A nuqtaning tezlanishi modeli quyidagi formula orqali aniqlanadi. Ya'ni A nuqtaning tezlanishi ma'lum va burchak, burchakli tezlik va burchakli tezlanishi yuqoridagi mavzulardagi formula orqali tezliklar planini tuzish yordamida aniqlanadi. Ushbu holatdan ko'rinib turibdiki, qidirilayotgan nuqta A qutb atrofidagi aylanma harakatida qutb nuqtasining tezlanish moduliga yo'nalishi esa vektor tezlanishining yo'nalishiga qarama-qarshi bo'lar ekan. A quvni esa A nuqtaning to'la tezlanishini aniqlovchi formulada aniqlash mumkin. Ushbu formula orqali oniy tezlanishlar markazi quv nuqta A nuqtadan qancha masofada joylashganini aniqlaydi. Ammo AQ chiziq bilan A nuqtaning to'la tezlanishi vektor o'rtasidagi burchak quyidagidan iborat bo'ladi. Shuning uchun ushbu burchak ostida AY chiziqni o'tkazamiz va bu chiziqni AQ masofani o'lchab oniy tezlanishlar markazini aniqlash mumkin bo'ladi. Demak, oniy tezlanishlar markazi ma'lum bo'lsa, istalgan nuqtaning tezlanishini topish juda oson bo'ladi. Masalan, ixtiyoriy B va C nuqtalarining tezlanishlarini aniqlash so'ralgan bo'lsa, u holda shu B va C nuqtalarini tezlanishlar oniy markazi Q nuqta bilan birlashtiramiz. Ushbu nuqtalar tezlanish vektorlarining modullarini quyidagi formula orqali aniqlanadi. Demak, har qanday nuqtaning tezlanishini oniy tezlanishlar markazi orqali aniqlash juda oson ekan. Bu yerda shuni ham eslatib o'tish lozimki, agar jism tezlanuvchan harakatda bo'lsa, ya'ni burchak tezlanish 0 dan katta bo'lsa, ushbu burchakni jismning aylanish tomon qarab olinadi. Agar sekinlanuvchan harakatda bo'lsa, ya'ni burchak tezlanish 0 dan kichik bo'lsa, ushbu burchakni jismning aylanishiga teskari tomon qarab olinishi kerak. Ushbu holatda amaliy mashg'ulotlarda yechiladigan masalalarni yechish juda ham qo'l keladi. Masalan, berilgan tezlanishni aniqlovchi vektor tenglama orqali ularning yo'nalishi chizmada ko'rsatilgan kabi bo'lganligi uchun berilgan vektor tenglamani chizmadagi yo'nalishlardan foydalangan holatda x va y o'qlariga proyeksiyalab ularning son qiymatlarini topish qiyinchilik tug'dirmaydi. Proyeksiyalash natijasi ekraningizda namoyon bo'lmoqda. Ushbu proyektor tenglamalariga topilgan yuqoridagi formula orqali topilgan son qiymatlarni qo'ysak, so'ralgan nuqtalarning to'la tezlanishlari topiladi. Mavzuni xulosasini keltiradigan bo'lsak, tekis parallel harakatdagi jismning ixtiyoriy nuqtasining chiziqli tezlanishini aniqlashda oniy tezlanishlar markazidan foydalanish katta qulaylik keltirar ekan. Keling, endi mavzu bo'yicha ekraningizda namoyon bo'lgan test savollariga javob berishga harakat qilib ko'raylik. Javoblaringiz tayyor bo'lsa, to'g'ri javob bilan o'zingizni javobingizni tekshirib ko'raylik. Va bugungi mavzuni yana ham mustahkamlashingiz uchun nazorat savollaridagi keltirilgan savollarga javob berishga harakat qilib ko'ring. E'tiboringiz uchun rahmat. Bugungi mavzu